Assalomu alaykum, do'stlar. Mana men O'lim ovchisi Counter Player SFG2 mod versiyasidan gapiryapman. O'yinni ham boshlaymiz. Birinchi bo'lib настройка larni to'g'irlab, keyin klassik qo'ysammikin? Klassik emas, Requiem qo'yay. Xaos tanlaymiz. Qani, ketdik. Go, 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 tezroq ol, tezroq ol, ol, ol. Qurolni ol, avtomatni maqtanmay. Ot, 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 ot. Oy. Oy. O'yinni boshlovchisi men bo'lsam, meni o'ldirib qo'yishdi-ya. Настройка ni to'g'rilaylik, 50 50 qilib qurol poygasi qo'yamiz. Bo'l, tez tez. Qurolni ol, UMP olamiz. Bundan 1,5 mingdan ketdik. Ma, ma, ol, nasibingni ol, ma. Ye, sen olib ketma, ma. Ma, voy, yedirolmay qoldim. Ma, voy, o'lib ketaman hozir. Ma, ol. Snayperlar va bratishka. Voy, loy, otolmayapman. Ot, u bazasiga kirib oldik. O'lmayaptimi? Ot. Orqadan kirgizalik qildik. Ot. Qayerda qoldi endi? Voy, yana o'ldirib qo'ydi. Loyga o'xshab. 21 ta o'ldiribmiz endi. Loyga o'xshab o'lib qolaveramiz, o'lib qolaveramiz. Va yana boshidan ketdik. Ma, o'llaring hammang, o'llaring. O'lmaganingni pistolet bilan otaman. Ol, o'lmayapti. O'ldirdi, yaxshi. Alien, voy. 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 Yana o'lib qoldik-ku, do'stlar. Ketdik, qurol ol, yo almashtiramiz. Yo bu bo'lmaydi. Hech kim buni o'ynamaydi. Ketdik. Voy, loyga o'xshab bu nima qilyapti? Ketdik, yo'l tozalab ketamiz. Ot. Ye, o'lmay o'l. Kecha urushmaysanlar men bilan. Ma. Yo'l tozalaymiz. Ot. Tezroq ot, bratishka. Ot deyapman. Yana kirisalik qilamiz. O. Bu yerga granat otish kerak. Ma. Ichkari yotib qo'ydik. Ma. O'llaring, ma. Orqadan. At toshini ichadi-yu. Tuganimi? Qurolni olaylik, ikkitalikni o'ldirib yuboramizda. Qani kellaring, o'zlaringni quroling o'zlaringga qarshi. Pidaras meni qurolim olibdi. Ma, ol. Voy, reisa. Orqadan o'ldirib qo'ydimi? Orqadan o'ldirib qo'ydi. Ha, mayli, hechkisi yo'q. Ketdik. Sakra, tez. Ma. Yo'q ular. Mana ekan. Ot. Endi tirilishyapti-ku. Ma, olami. O, va. Respekt o'ltirdim-u, respekt. Ma, yo'l tozala, yo'l. Tezroq o'lmayapti. Va. Shuncha granata-ya. Qayerga ketishyapsan? Ma. Ma. Orqaga qaytamiz, jigarlar. Yo'l tozalaymiz yana. Ot, ot. Voy, ko'payib ketdi, ko'payib ketdi, ko'payib ketdi. Ko'payib ketyapti, ot, ot. Oh, eplaverdimi? Ye, bor ekan. Oo. Voy, krisa. Voy, nima bo'lyapti bu yerda? Voy, men ham o'ltiray. Men o'ltiraman, men o'ltiraman. Ma. O'llaring ham ma, yana. O, o'zimcha pichoqlamoqchi bo'lib, o'zim o'lib qoldim-u. Pichoqlamoqchi edim-da, akalar. Akalar, iltimos, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Tezroq 100 ta obunachi yig'aylik. Ketdik yana, boshladik. Obuna va like portlatib yuboringlar. Obuna emas, kommentariya deyishim kerak. Ketdik, P90 da o'ynaymiz. Qocha. O'giriysa, orqadan hujum qilishmi? O'zim orqadan hujum qilib qo'yapman. Bang. A dog eat. Ma, voy, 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 ma, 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 ma. Ma, ma, voy, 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 ko'payib ketyapti bular. Mana. O'yin tugadi. Iltimos akalar, bu kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bundan-da zo'r videolar chiqishi uchun like va kommentni portlatinglar. Sizlar bilan Special Focus Group 2 bo'ldi.